Hop, mana qadrdonlar. 2019-yilda ishlab chiqarilgan Gentra shxvozlariga Gentra chiroyli holatdan kraska toza, xudo xolasa tog'a. Kraska tog'a 4 ta bola yangi 7000 yurdimi? 2500 dollarga bermaysizmi tog'a? Naqd pul borlar bor-da. 2500 dollarga. 26 million bo'ladi shunda. Qo'shadi. Qo'sh. Nexia 2 lardan davom etamiz qadrdonlar. 755 nomerda Nexia 2 chiroylisidan 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Aka, tozami bu? Yarim pul bolalarga aka. Bank ham qilib beraveramiz. Ha, bank tomonlama yordam yo'l yo'l ko'rsatiladi-da, xudo xolasa. Bank ham naqd pul, demalar kartamni telefon olish. Shu pastda bitmaydi aka. 3 gacha. O'ylab ko'rmayman. Jetcha, ko'p emas. 3.5 dan tushib beriladi. 3000 ozgina tepasi gurilsa beriladi. Juma atrofida gaplashiladi ekan. Do'stlar, mana Spark so'raganlarga Spark 2015-yilda ishlab chiqarilgan Sparkdan bir qator sizlarga ko'rsatamiz. 442 nomerda ekan. Nomerlari ham chiroyli mana. Ravon brendida ishlab chiqarilgan. Xo'p, Damas so'raganlarga yana davom etamiz. Damas 1 dan. Yili necha ekan buni? 98. Damas 2 ni bakoylari qo'yilgan. Mana kichik holati zo'r. Balonlarni ham ko'rsatib ketaylik shu o'rinda. Mana balonlar to'rtalasi ham yangi, akkumulyatorni yangi qo'ydi deyishyapti. Ana. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Hammalarga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Hurmatli obunachilar, mana ko'rib turganlaringdek, Namangan mashina bozoridamiz. Namangan mashina bozoriga erta tongda yetib keldik. Xudo xolasa har turdan syomka qilib chiqariladi. Ko'rib o'rasizlar videolarimizni o'tkazmasdan. Albatta, qadrli obunachilar, birinchi qismimizda 30 minutga yarim soatdan oshiq videorolik qilamiz. Chiroyli qilib videolarni o'tkazib yuborish yo'q. Ha, ikkinchi va uchinchi qismlarda ham kutib qo'yinglar. Xudo xolasa birinchi qismda ko'rmagan avtomashinalar, xudo xolasa ikkinchi qismda ko'rsatib boriladi va har doimgidek eng yaxshi kommentariyalarda, menga yoqqan kommentariyalarda mana bu yerda ko'rib turganlaringdek, mana shu yerda o'tkazib boraman. Ko'rib o'tirasizlar. Yaxshi kommentariya qoldirib, izohlarni kommentariyada. Eng asosiysi bizni qo'llab-quvvatlash uchun videolarimizda like bosib, do'stlarga, hammada do'stlarga foydalansa qo'ysalang, gruppalar bor, hammalaringni bilaman. Shuning uchun foydalansa qo'ysalang juda-juda xursand bo'lardim. Namanganli do'stlarimiz bo'lsa, mana Namanganda ham qor mana ko'rishlar mumkin. Ozmoz bo'lsa ham endi bizda ozgina qor ham baribir xursandchilik. Birinchi qor qish-qishlikni qilsa baribir hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo xolasa dehqonchilik boshqalarmi yaxshi bo'ladi degan umiddaman. Sovuq ozgina bo'lsa ham. Xo'p, qolgan gaplarni video davomida gaplashamiz. Videosi boshladik. Sog' bo'linglar. Xo'sh, qadrli obunachilar, mana. Xo'p, Namangan mashina bozoridan Tico'larni erta tongda boshladik syomkasini. 1996-yilda ishlab chiqarilgan Tico avtomashinasi mana ko'rganlaringdek. Kraskalari bor aka? Kraska bor, ikkita eshigi deb aytilmoqda. Qaysi ikkala eshik? Ikkala oldi? Oldi, orqa. Ha, ikkala oldi, orqa. Shunda 3 ta eshik bo'lib ketyapti yo, 4 ta mana shu. Shu, ha? Ha, bo'ldi. Nariyoqda ham ekan debman. Shu ikkala, shuni oldi de ekan, keyin orqani krilini o'zi de ekan. Bo'ldi, shunda ko'rsataylikcha. Benzin aka bu? Propan qo'yilmagan, ha? Metan propani yo'q, benzinda. Holati zo'r. Balonlarni ham ko'rsatib ketaylik shu o'rinda. Mana, balonlar to'rtalasi ham yangi, akkumulyatorni yangi qo'ydi deyishyapti. Ana saloni, mashina yurib turibdi. Yuronib yo'q, chik ko'rib tashalgan, jihollar kiydirib qo'yilgan. 2020 axtashasizlari buni? 2020 qilib salonda. Ha, chiroyli qilib, yaxshi. U yurgani 510 ming o'ziniki aka bu. Zavodskoy o'ziniki, qaytarilmagan deyishyapti. Doktor mingan aka, ishga borgan qaytgan, ha? Kam minilgan mashina. Xo'p, mana mashina yurib turibdi. O'zimizni saqlashlab qilgan Atlanta kondensatorda. Benzinda. Kondisionerlari bo'lgan uzib qo'yilgan, ha? Bo'lgan uzib qo'yilgan. O, yo'q, ko'rganingda kondisionerda joy turibdi. Bo'lgan, lekin uzib qo'yilgan ekan. Ana, mashina holat. Narx qancha aka? 2700 dan o'tib beriladi. Faqat naqd pul tomonlama. Variant barterlarga yo'qmi? Yo'q. Barterga ham yo'qmi? Yo'q. Faqat naqd bo'lsa sotiladi. Qaydiki mashina? Sheyka. Namangan shahar. Generaliga berilaveradi? Ha, berilaveradi. Xo'p, bo'ladi. Telefon qilishaveradi. Do'stlar, mana Spark so'raganlarga Spark 2015-yilda ishlab chiqarilgan Sparkdan bir qator sizlarga ko'rsatamiz. 442 nomerda ekan. Nomerlari ham chiroyli mana. Ravon brendida ishlab chiqarilgan. Qaydiki mashina tog'a? Pop. Pop. Generaliga beraverasizmi? Beraveraman. Nomer chiroyli ekan-a?
Umurlar çiroyli. Abi sisteme bor mana ko'rganlaringdek gidrolikasi, gazli doktor zaprak bo'ladi bu yoqda. 15. 2015 enerji akkumulyator. Kreska kilo bilan ishlaydi. 140 000 km yurgan. 6200. Togam uni krilovni eshigi? Kapot yo'qa? Yo'q, yo'q. Krilov shu eshigida kreska ekan. Mana balonlar holati, sakadiskada to'rtalasi ham yaxshi. Ikkita detallar kreska. Generalligiga berishaveradi ekan. Xo'p, salon holati, ikkinchi pozitsiya ekan bu. 2 nimasi yo'q, magnitofonni o'chiramiz, yaxshi. Linolga ko'ri tashalgan, chexol qadalgan, mana salon holati. Yon boshdan holati, orqa qismi. Chiroyli. Uygani aytib o'tdik. Metallari bor, tog'a. Gazni kecha qo'ydim mana. Yangi gaz. Kecha qo'ydingizmi? Kecha qo'ydim. Ha, sotish maqsadi yo'qmi deb aytinglar, qo'yib qo'ydingiz buni? Qo'ydim-da. Ati, ha. Sot metani bilan bo'lsa yaxshi ketadi. Gaz o'rnamagan edi. O'rnamagan edi, gaz qo'yilibdi. Shumka qilinibdi, tog'a. Shumka qilingan. Pomdir shumka. Eshiklarda yo'q, tog'a, shumka. Ostida bor ekan demak. Shumka pomdir bo'lgan. O'sha polida bor ekan. Eshikda yo'q. Narx qancha deyapsiz? 6200. Narxi 6200. Kami bor. Kami bor, ozgina kami. Qanchaga bermadingiz bozorni, tog'a? Ya birinchi bozormi bu? Birinchi bozor. Birinchi bozor. Oltini pastida bitadimi, tog'a? Bitadi. Bo'ldi. Olti ham kami bor deyapti, 6000 dan tushib beriladi ekan. Faqat naqd pul-a? Ha, naqd. Variant. Variant yo'q. Barter? Yo'q, yo'q. Faqat naqd pul tomonlama, 6000 dan tushib berilar ekan, telefon qila olasizlar. Yil nechi, tog'a, buni? 2004. 2004 mana 2004 deb o'tishyapti. Bu ko'rib turgan vaqt izlaydi. 982 nomer. Tog'a qaydiki mashina bu? Poptiki. Kraska bormi? Kraska. Bor, 40%. 40% suyagi butun ha? Suyagi butun, oldi orqa pechat. Oldi orqa pechat, balonlari ham zo'r. Bo'ldi, shuni ko'rsatamiz salonlarni ham. Benzindami bu? Benzinda ekan, tog'a? Gazi yo'q, benzinda. Polyuks mana. Mashina yurib turibdi, lilonim tashlanmagan ko'rik bor. Chexol mana, salon holati. Xo'p, 396 000 km yurgan mashinamiz. Konditsionerlari bor. Orqa qismi mana. Benzinda ekan, ochmay qo'yordim. Endi tog'a ozginaga uni maqtiraman, oynaga tushdi. Kapot ko'targanda tegmasin. Xo'p, mana motori. Konditsionerlari bordan, rollar gidrolika, pultlari bor. Ekonomichni motor. Koreyski Delcor akkumulyatorda. Zo'r. Lyuksidan. Zo'r, ochib qo'yaman, atib qo'yaman. Atib qo'yasizmi shu bahona? Ha. Bo'ldi mana tog'a. Rasxat yo'q-a tog'a motorga? Yo'q. Narxini qancha deysiz? Narxini 28. 2800. Yo, 28 million. Ha? So'mda gaplashinglar. So'mda 30 million deb qo'y, kami bor. Kami bor. Dollarda ham gaplashsa ham farqi yo'q-a? Zo'r. 2500 dollarga bermaysin, tog'a, naqd pul borlar bor-da. 2500 dollarga. Yo, azgina 26 million bo'ladi shunda. Qo'shadi. Qo'shadi. Tushunarli. 2800 dollardan chuberlar qadrdonlar 2500 ga ozgina qo'shsangiz mana Matiz tayyor generalligiga beriladi faqat naqd pul tomonlama. Variant barter yo'qmi tog'a? Faqat naqdga 2500 dollar ozgina tepasiga beriladi ekan. Telefon qila olasizlar. Ha, ko'rsatdingmi? Bo'ldi tog'a. Endi siz suyagi butun deganingizga ishondim lafzingizga tog'a. Bo'ldi, ustalar bir ko'rsatib olishaveradi. Necha ekan buni? 2008 ga o'tdi mana Matizda endi Stalloy bordir aka kraska bunda? Bor. Aytib etdi. Bir kaltak bo'lib bo'lmagan. Oldi orqa butun necha bir 15 ga tortamiz aka? Yomon eshida yo'qmi? Yo'q. 10 15 ga tortadigan ha? Bo'ldi, tushunarli. Ko'rsataveramiz. Motor holati mana. Rollar gidrolik ekan, faqat 5 konditsioner. Atlanta kulmatorda o'zimiz Jizzaxda ishlab chiqarilayotgan. Yaxshi, rasxot yo'q aka? Yo'q, rasxotlari yo'q. Rasxoti yo'q motor tomonlama. Metallari bor ekan. Gaz zapravkalari ham oldida.
pultlari bu fasonmi bormi? Bor ekan. Bor ekan. Orqasi ham ochildi aka. Orqaga Xitoy para qo'yilgan lekin ha. Metani ost qismi, ostlari, orqalari toza pechat ekan lekin. Singan bo'lsa kerak, shuning uchun qo'yilgan ha. Bir udar bo'lmagan ekan, orqasi yaxshi, to'g'ri turibdi, adashmagan bo'lsam. Bir jiyilib netgan narsa yo'q, boshqa. Qancha yurdi salonda ham ko'rsataylik. Shoxlari bor mana. Salon holati 287 000 km yurgan. Xo'p. Lilonim yo'q, ko'rilar tashalgan, chexol qadilgan. Mana holati mashinani Pollux. Narx qancha ekan aka buni? 3600 kam var. 3600 kami bor deyilyapti, kelishtiriladi. Bozorda qanchagacha ko'tardi aka buni? Berilmaganlar. Hali savdo bo'lgan yo'q. Savdo bo'lgan yo'q. 3000 pastda bitmaydi aka. 3 gacha. O'ylab ko'rilmaydi. Jetcha, ko'p emas. 3.5 dan tushib beriladi. 3000 ozgina tepasi gurilsa beriladi. Chuma atrofida gaplashiladi ekan. Aka, yarim puli borlargacha. Qancha? 7000 qolsa bir oyga. Ba, yangi yilgacha ekan bu sovg'a. Yangi yilgacha ozmozini variant qilib berilaveradi ekan 5% qilib, chiroyli qilib, tushunarli. Faqat variant barterga yo'q. Yo'q, barterga. Tushunarli. Yili necha ekan buni? 2007. Qadrdonlar Matiz so'raganlar uchun Matizlar arzon odam mana. Ishonavering, eng arzonlari. Namangan mashina bozorida eng arzon Matiz desam xatolisiz adashmayman. Ko'rsatamiz, to'g'ri arzon qilib beramiz ishdi. Akani xmasiga qarab savdo qilinyapti. Narxlarni batafsil hammayon tushuntirib o'tamiz. Mana. Bor aka kraska. Polnimi yo? 30% ha, tushunarli. Suyagi butun asosiysi. Suyagi butun. Vo. Ana qaranglar. Dahshatu. Chiroyli holatda. Buni qayerdan topdingiz aka? O'zimdan kelgan. Kelganmi? Zo'r ekan-a. Propanda ekan, qadrdonlar, bu propanda. Rullar mexanika. Mashinaning holati, motori. Rasxat yo'q ekan. 30% kraska deyapti, suyagi butun ekan mashinani. Bemalol ustalar eng ko'rsatuvlar, puli arzonidan. Xo'p, Namangan mashina bozorida ko'rgan Matizlarimda eng arzoni shu. Yana bir qator ko'ramiz, xudo xolasa. 415 000 km yurgan. Polish chexol qilingan, hamma yog'i joy-joyida. Matiz. Orqasini bu yoqdan ham ko'rsatib qo'yaveraylik. Ko'rsat bo'lmadi, yopiq ekan. Kolonkalari bor ekan. Temir ekan orqa. Temir. Ya, propan deganim. Ha, bu propan ko'rdik. Nechtalik ekan propani? Propan tabletkada. Tabletka, ha? 40 talik. Qancha yuryapti tog'a bu? Bitta to'ldirsangiz. Bitta zaparak bor. Biz jam foydalanuvchi o'g'limizda tushunganimizcha hozir propanga o'tib olgan ham bir ma'qulni ochirida turilmaydi. Narx qancha endi buni bo'ladigani? Bo'ldi. 3000 yanmasdinga beraveramiz, 27 tilaga beraveramiz. 25 bo'lsa narx bo'lsa sotilmaydimi? 25 millionga narxdorlar narx. Sotilmaydi. Tushunarli. Ozgina tepasi bo'lsa, 3000 dan tushib beriladi. 25 ga ozgina qo'shilsa berilar ekan. Faqat narx pul tomonlama. Tushunarli. Variant barterga yo'q. Xudo xolasa telefon qilaversa chiroyli qilib kelishtirib beriladi. Telefon qilaversa, telefon nomerlaring to'g'a? 93lik 943 7722 72 7722 ha 7722 bu ham sizdami aka? Narx qancha unisini? 3800 ya. 3800 kami bor unisini. Yili necha uni? 2010 bormi kraskonda? 30-40% kraska deyilyapti, 4 saka deskada 4 bular yangi ekan. Ma'qul kelsa mana ikkita mashina ikkalasiga ham telefon qilaverasizlar. Chiroyli qilib kelishtirib beriladi ekan. Ikkalasi ham bitta odamdan. Mana qadrli obunachilar, Nexia so'ragan obunachilarimizga Nexialardan ham boshladik, xudo xolasa. 2013 Nexia 2 ni xudo xolasa chiroylisidan ko'rsatamiz. Toza ekan bu kraska. Kraskalari toza ekan. Nexia 2 ni tozasidan so'raganlarga, xo'p, 440 nomerda, nomerlari ham chiroyli. Mana bunaqa bu balonlar to'g'risini desam, yumshoq balon mana brendidan hamma ham bilishadi. Ha, balonlar to'rtalasi ham yumshoq, shirokki, yaxshi balonlar ekan.
balon tomonlama rasxod yo'q. Eng asosini ko'rsatadigan bo'lsam sizlarga mana Malibu rullar qo'yilgan. $200 eng kamida $100 topishingiz mumkin hozirgi kunda Malibu rullar. Rabochisini shunda ham tanish bilish qilib $100 kamdan kam. Yo'ni pul shohlari bor. Chiroyli bar mana orqa holati. Qisqasi baribir komfort tomonlama ko'p qulayliklari bor rulda ham. Richa qo'yilgan old sistema Xitoy konsonellari bor. Multimedialar shega joylashtirilgan, yaxshi. Qancha yurdi aka bu? 233 000. 100 da. Ko'p yurmayapti. 133 000 km yuribdi mashina. Metallari bor. Yo! Dahshat u. Bardi doda xo'jasi orqada ekan u. Zo'r. Bardi qaranglar. Chiroyli. Zadnivit kamera yana plus bu yerda. Mana oldi ko'rinishi. 1.6 konsonellari boridan. Xo'p, rollar gidral ekan. Hissasi ham yo'g'i bor ekan. Mana gaz reduktor zapravkalarini ko'rgan bo'lsinlar. Aka, uni nima gazni nimasini tiqib qo'ying? Ushlab turing. Esdan chiqib qopdi gazda. Buni biror joyga bunday kirdirib qo'yish kerak-da. Uzilib qopdi-da bu. Tushunarli. Rasxod yo'q ekan mashinaga. Kraska toza. Qancha yurdi dedik? 100. 133 000. Orqada barlari bor ekan, qo'yib qo'ymasan. Chiroyli. Narx qancha ekan buni? 6200 deyapti. 6 dan tushib beriladi, xudo xolasa. 6 lar. Berilmagan narx bo'lganmi mana shu? 5 ham atrofda o'ylab ko'rilmaydi-a? Yo'q. 6000 atrofida o'ylab ko'rilar ekan. Faqat naqd pul tomonlama deyapti. Telefon qo'lini uradi. Qadrli obunachilar, mana Cobalt Store'ga obunachilarimizga davom etamiz. Kodlardan ham ko'rsatishda har turdan ko'rsatilyapti. Cobalt so'raganlarga mana Cobalt muzlab qolganini qarang, qirov bosib muzlab qopti. Xo'p, chiroyli. Adashmasam, endi salonga kirganimiz yo'q. Tashqi holatda 2 ni beryapti bu. Kech vaziyatga o'xshayapti. Yumshoq shirok balonlarda. Holati yaxshi mana. Yili necha aka? 2014. Xo'p, o'sha aytib o'tilganda 2-chi pozitsiya. Salon holati 179 000 km yurgan. Xo'p, yaxshi. Barlari bor. Chexollar qadab qo'ygan, chiroyli. Har tomonlama yaxshi ekan. Kraskani, kraskasini va boshqa ma'lumotlarni bilib olsak bo'ldi. Chiroyli qarichyapti. Mana salon holati. Xo'p. ABS tizimi bu yoqda, mana avtomat holati, konsonellari bor, gaz reduktor zapravkalari mana ko'rib turganingizdek, hamma yo'g'i joy-joyida. Aka, orqani pultdan ochib yuboring. Metalni ko'rsatib qo'yilik. Bo'ldi. Ochildi mana, xudo xolasa. Bu mana orqani metalni. Hozir buni savdo qilishib turgan joyidan naqildik, savdolashib qan hozir bermagan narxini ham o'zlari aytishadi. Antipreslari orqada ekan, zapas kamba yo'q turibdi. Qanchaga bermadim dedingiz aka? 7300 so'raldi-a? Hozir kraska qancha? Bitta orqa eshikda petno chasi bo'lishi kerak. Orqa eshikda petno chasi. Aha. Mana eshikda. Shetda tirishlikka so'rashdi. 7300 ga berilmadi. $100 tepasida gaplashilaveramiz, xudo xolasa. Jincha 7.5 deng. 7.5 bo'lishi. 7.5 atrofida xudo xolasa chiroyli kelishda berilaveradi ekan. Yarim pul bolalarga chaqa. Bank ham qilib beraveramiz. Ha, bank tomonlama yordam yo'l yo'l ko'rsatilaveradi, xudo xolasa. Naqd pul bemalol kartamga telefon olish. Shu. Sizga naqd pul tegadi baribir. Ko'pchilik tushunmaganlar bo'lsa, yo'l yo'lni ko'rsatilib. Bizlarga naqd pul dedi, bank ham bir kunda chiqadigan narsa. Bank ham naqd pul. U ham naqd, to'g'ri. Hali 7.5 aytilgan bilan 8000 sotilmaydi o'sha bankka, o'sha pul baribir. O'sha pul. Tushunarli. Telefon qilib so'radi. 91 li. Nexia 2 lardan davom etamiz, qadrdonlar. 755 nomerda Nexia 2 chiroylisidan 2010 yilda ishlab chiqarilgan. Aka, tozami bu? Top toza. Top toza. O, ana bo'lmasa. 2010 kraska toza. Dons 1.6 aka? Ha. 1.6. Xo'p. Balon tomonlama rasxod yo'q. To'rtala balon ham yaxshi. Pultlari bor. Temir gaz.
Temir gaz. Xo'p, bir qator shunday ko'rsatib turamiz. Qancha yurdi? 217 000. 217 000 kilometr yurgan. Xo'p. Rullar gidralika faqat 5 konditsioner. Xo'p, mana saloni. Kraska toza ekan. Temir metallarda. Mana orqa qismi. Orqadan ko'rinish holati. Temir metan. Mana ost qismi. Yaxshi. Zapravkalari orqada ekan. Chiroyli tashalibdi. 5 konditsioner ekanda aka? Super 5 konditsioner. Super 5 konditsioner. Xo'p, mana motorlar changi bilan. Belkasi 2010. Mana rollar gidravlika. Qutlari bor. Motor tomonlama rasxod yo'q aka. Zo'r. Narx qancha aka? Narx 6000. Narxi 6000. Qaydiki mashina aka? Chaydiki. Chetdiki. General so'raganligi berilaveradi. Bor. Qancha so'rashdi aka bozorda? Qanchagacha ko'tardi buni? 5300. 5300 ga bermadilar. Qilib turganlaringdan jo'tovlar, yo'q joyimiz bor edi. Shunga bitta shuni qilib turamanda. 5300 ga berilmadi, qadrdonlar bu. Ha, 6000 kam bor deyapti. Mana oqsoqqadi. Aka 6.5 ga bormay gaplashaveramizmi? Yo'q, 5.5 ga bormasdan. Yo, 5.5 ga. Atrof. Shunaqa atrof. Atrofida. 5300 ga berilmagan, 5.5 o'ylab ko'rilar ekan, telefon qilaverasizlar. Faqat naqd pul. Naqd. Variant barterlarga yo'qmi? Tushunarli. Telefon 2016 yilda ishlab chiqarilgan Nexik Stanley ko'rib o'tamiz. 4 ta baloni yangisidan. Kraska toza aka, adashmasam. Kraska toza. Mana. Qaydiki aka mashina bu? Mana bilan qolarga Namangan. Namangan. Chortoq. Yaxshi. Prostoy, oyna ketvergichlar, lilonun poluchi xullar bo'lgan. Mana salon holati, barlari bor. Yaxshi, mana mashinaning holati, orqa qismlari chiroyli. Chotki mashina. Avtostemalari bu yoqda. Qancha yurdi aka bu? 106 000. 106 000 kilometr yuribdi mashina. Mana orqa qismi. Xo'p, qadrdonlar metallari bor. Nexi so'raganlar, men Nexi so'ragan edim, aziz bey, deb yozib qo'yinglar. Ha, orqa muzlab qoldi, ko'tarmay qo'ylaylik. Zapaskalari bo'lsa kerak, so'rib turamiz. Zapaskalar bor aka? Hamma narsa turibdi. Hamma joy joyida. Endi uni tortmadim, negaki uzib qo'ymayman endi pokagini, muzlab qoldi pokagi. Xo'p, chiroyli. Namangan Chortoqdagi mashinasi. Sons gibrid motorda. 5 konditsioner, rullar mexanika ekan-a? Mexanika ekan. Mexanika emas. Mexanika ekan, gidralika bu yerda bo'ladi. Mana gidralika. Ha, bo'lgan. Yaxshi. Mana holati. Zo'r aka. Rasod yo'qmi? Yo'q. Narx qancha deyapsiz? 6.5 000 kami bor. Bozorda aka qanchagacha ko'tardi buni? 5800 ga. 5800 ga sotmadingiz. 100 dollar qo'ysa ketaveramizmi? Yo'q, 100. 6 bersa. 6 bersa. Qancha bo'lsa shuncha yaxshi, deng? Yaxshi. 6000 dollar bo'lsa berilar ekan, qadrdonlar, telefon qilaverasizlar. Aka, telefon nomeringizni yozib qoldiramiz. Ma'qul keladi, telefon qilishadi. Bo'ldi, aka. Aytavering. Kovidlar qatoriga ham, gentrlar qatoriga ham o'tdik. Mana xudo xolasa, Lacetti'lar va bu yoqda bir qatordan syomka qilamiz, inshaalloh. Xo'p, qadrdonlar, Lacetti'larga mana aytib o'tilgandek o'tib oldik. 827 nomerda generaliga beriladi, aka. Ha, 828. Tushunarli. Qora aka bu. Endi matuyga o'sha mana muzlari bilan qirg'ovlaridan turibdi. Shunday albozoga tayyorlangan bo'lmabdi. 8 diskida 4 ta balon yangi. Tozami? Top-toza. Bo'ldi. Salonlarini shunday ko'rsatib o'tamiz. Xo'p. Saloni. Xo'p, 358 000 km ravna yuribdi mana. Avtostemalari qo'yilgan Pioneer avtostemada lilon polchi xol hamma yo'g'i bo'lgan metallari bor ekan. Mana orqa qismi. Xo'p, yaxshi. Salon tomonlama mana rasxod yo'q ekan. Hamma yo'g'i qilib qo'yilgan. Orqani ochmabmiz-ku? Oldan olib turing-da. Aha. Muzlatdi. Bo'ldi mana. Orqani ko'rsatib o'tamiz, ochildi. Orqani sal nima qilib turaveraymi, oldini ko'rsatib qo'yaman. Orqada ko'p narsalari bor ekan. Orqani sal tozalashib, bojlashguncha video ko'rinadigan qilib biz bu yoqda ko'rsatib o'tamiz. 18. Xo'p, konditsionerlari bor. Mashina yurib turibdi. ABS sistema, aplata akkumulyator, gidravlika bu yoqda.
Ana holati. Gaz reduktorlar ko'rdinglar. Momellar ha. Mashina qirovda qolib ketgan. Zo'r. Orqada zapaskalar bor. Temir metan. Ha. Yaxshi. Shunka bor mashinada aka? Shunka bor, ana turibdi-ku shunka dasi. Bu zavodskoy shunkasi. Ha. Undan tashqari. Bor. Yo'q, shunka mashina. Yo'q, eshiklarda yo'q. Bor, ostidadir-ne? Yangisidan qilingan, yangi. Ha, yangi chiqqan hali. Shuni uncha qo'lga bilinmaydi yangisi. Ha, kolonkalar ko'rsatdik. Orqada yana bir ko'rsatib qo'yilarik. Oldi tomondan ko'rsatdik. Orqa muzlab qolgan. Mana orqada kolonkalari. Oddiy pioner kolonka. Narx qancha ekan aka buni? Narxini 7200 aytib turibmiz. 7200 aytib turib, bozor qanchagacha ko'tardi aka buni? Ha, hozir keldik-ku bozorga. Ikki bozor. Yo'q, birinchi bozor bu. 6 yamda, ya, 5 yam atrofida turadi-da? Yo'q, aka. 6 ga yetib borilmaydi. 6 dan o'tiladi, top-toza-ku endi. Top-toza, tushunarli. 6000 ozgina tepasida beriladi. Yo'q, aka, balonlari yangi, ko'rsatdingizmi? Aha, balonlar tomonlama rasvof yo'q, kraska toza. Faqat naqd pul aka? Variant barterga yo'qmi? Yarim puli borga. Damas bo'lsa kelishamiz. Yili qana bo'lsin, ya, farqi yo'q. 13 ta, tevez. 13 dan tepasiga damasga barter bor ekan. Telefon. Hop, mana qadrdonlar, 2019-yilda ishlab chiqarilgan Gentra shkvozlariga Gentra chiroyli holatdan kraska toza, xudolasa tog'a. Kraska tog'a, 4 ta bola, yangi 7000 yurdimi? Metan ham qo'yilmadi-da, tema aka? Yo'q, metan ham yo'q. Hali metan ham yo'q. Mejigar putlarda. Mejigar putlar bor. Qanaqa bo'lib? 2mi, 1mi? Ha? Pozitsiyasi, xo'p. 1 euro. Xo'p. Yo'q, o'zingiz motordan shunday bilamiz. Birinchi pozitsiya ekan. Xo'p, oldi orqa kamera 7000 yurgan. Yaxshi, barlari bor. Chexol chiroylisidan qo'yib qo'yilgan. Lilon polchug'ur hamma yog'i bo'pti mashinani. Orqa oldini ochdik. Bir qator sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Eng asosiysi benzinda, kraskalar toza, zadniy vid kamera. Xo'p, niyat qilganlar bo'lsa, mana xudo xolasa Gentra olaman deganlar, xudo xolasa oz-moz yetmay qo'yganlar, 7 sin olish istagida bo'lganlar, olsin xudo xolasa. Nasib qilsin barchamizga. Xo'p, texnika ham baribir bitta oilaga bitta kerak. Olish kerak. Xo'p, mana abis sistemalar bu yoqda bor, bir doza ekan, yevro emas ekan. Delco koreyska akkumulyatorda. Bu yoqda kutlari. 1.5 avion motor. Xo'p, konditsionerlari bor, hamma yo'g'i joyida. Qaydiki tog'a mashina? Qo'rg'on. Shqo'rg'on, general so'laganlarga berilaveradi-da. Nomer ham chiroyli ekan. Narx qancha etyapsiz? 11000. 11000? Kami bor. Bermay narxingiz qancha bo'ldi tog'a? Bozor qancha ketdi? Hozir endi chiqib o'tiramiz. Birinchi bozor, xudo xolasa sotilib ketsin. 10.5 atrofida bitam endi? Yo'q, balar. Tip balandda 11 dan tushib beriladi. 99lik kodi bilan 488 57 50 nomerlar bog'lanadigan tog'amga murojaat qilish uchun. Tog'a sog' bo'ling. Faqat naqd pul dediga? Ha, naqd. Faqat naqd pul tomonlama gaplashilar ekan. Ometamiz Cobalt'larda mana Gentra'ning yonidan Cobalt necha kili? 14 2014. Tozami? Kaput tuchida. Yopmasa uchun o'zida. Hozir qirovda bilinmayapti, mashinada o'zida kraska ekan. Qolgan detallari toza ekan. Xo'p, 1.5 avion. Birinchi pozitsiya aka bu. 2 euro, ha, tushunarli. 2 euroda ham shu abis sistemasi yo'q. Atlanta akkumulyatorda mana gaz reduktorlar ko'rib turibsizlar, 1.5 avion motor, 5 konditsioner. O'zimizning standart tormozdan. 2 euro. Saloni, magnitofonlar ishlab turibdi, o'chiramiz. Xo'p, qadrdonlar, abis sistemasi oddiy standartdan, konditsioner yo'q, lekin bitta plus tomoni bor, buni oldi signallari sidigandan. Ikkala oldi signal sidi, 2 euro. Lilon polish chexollari bo'lgan. Yurgani qancha aka? 178. Ko'rilishchi 178 000 km yuribdi. Zo'r. Mana bu yoqlari. Salon tomonlama rasvod qolmabdi. Pulni o'zingizda bo'lsa ochib yuboramiz aka, i mashina yurib turibdi. Bosavering. O'zingiz kalit olib. Orqani ochib yuboraylik. Mana orqadan ko'rinishi.
Siz makine mi? Bası bası var ama. Bol muzlat da. Ya açı vardık bana. Bizden taşkar başkalar keseye bana görüşerdi. Bizden açı vardık. Muzlara veri yattı oğlası. 90 talik bana temir metanda. Vay muzlat. Zapaskaları var ki. Açmaya koyardık. Muzlat kaptı. Barbar az yine soğuluyor var. Köp narsalar muzla yaptı. Narx qancha deyapsiz aka buni? 7.5. 7.5 ming. Bozorda qanchagacha ko'tardi aka bu? 7 ni ko'rdimi? 6800 ni ko'rdi. 100 dollar qo'shilsa berilaveradi 6800 ga aka. Xudo xohlasa 7 ga bormasdan beraverasmi aka? So'rash vazifamiz, ochiqcha telefon qilishmaydi-da. Ko'rinaveradi. 7000 kam bor yozib qo'ydim. Kam ketgan xudo xohlasa bo'lajak xaridorlarim bilan egasi bilan gaplashaverasiz. 7.5 ming kami bor. Ha, 7 ni ortiq o'ylab ko'riladi, gap yo'q. 6800 ga berishmayapti. Telefon nomer. Xo'p, Damas so'raganlarga yana davom etamiz. Damas 1 dan. Yili necha ekan buni? 98. Damas 2 ni baka o'ylari qo'yilgan, mana kichkinasi ham, kattasi ham qilinib, chiroyli qilib qo'yilgan, to'rtta baloni yaxshi, kalpaklar qo'yilgan. 06 nomerda ekan. Qaydagi ekan mashina bu? Chust mashinasi ekan. Chust mashinasi. Xo'sh deganda 862 ming yuribdi. 862 ming kilometr yurgan mana saloni. Yaxshi, metallari bor. Orqa qismi, orqa ko'rinishi. Kraska qanday aka? Kraska bo'lmaydi, chiqqan qora shilingan. Meda chuyda yopmas, ha? Yo'q, meda. A muz korobkachi? Yaxshi. Narxi qancha? 37 million azgina kami. Ha, bozorda qanchagacha ko'tardi aka? Har xil bo'lyapti. Ha, 30 million tepasi 35 ga bormasdan bitaman ha? Xudo xolasa. Yarim puli borga variantlargachi. Barter faqat naqd pul tomonlama, bu yo'llarni ko'rsatib qo'ydim. Telefon qilinaveradi, chusti mashinasi generalniga beriladi, ha? Beriladi. Telefon. Mana qadrli obunachilar, Damas so'rag obunachilarimizga Damas birdan bir qator sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Nechchi yil buni? 2004. 2004. Kraskalar bor, ha? Kraskalar aytib aytdi. Aytib aytdi-da. Yaxshi. Balonlari to'rtilasi ham yaxshi ekan. U 2020 avtoshaslari buni, salafonlari tortib, chiroyli qilib, ha? Lenon polshevlari bo'lgan, sidlar zavodskoya. Mana salafonlari tortilgan bu Damas 1 ga. Chiroyli avtosistemalari bor. Yurgani 266 ming kilometr yuribdi. Yaxshi. Mosta ovoz jimmi? Yo'q-a? Metani bor mana ostida. Balonga shoytganda rasxot yo'q. Mosta ovoz qanaqa ekan, yaxshimi? Yo'qdi, jim. Ovoz yo'q deb o'tishyapti. Yaxshi, mosta ovoz yo'q. Kraskasi qanaqa? 20-30 tortilgan deyshtimi har? O'zlari ham to'g'ri bilishmaydi, bir qator ustalarni ko'rsatib olaverasizlar. Dedilar bu yoqda ekan, narxlarini boshqasini bilib o'tamiz. Damas ikkisini bakoylar qo'yilgan ekan aka. Narx qancha? 42 million o'tib beriladi. 42 million o'tib beriladi. Kraska 15 ga tortadigan-a? Suyagi butun. Oychiqar tovuzi yo'q. 4000 ni bayoqda bitadi aka pastda. Xudo xolasa 4000 kami bor ko'ramiz, kelishiladi. Yarim puli borga barterchi aka. Cheres bank. Cheres bank. Bank tomonidan yordam qilinadi. Yo'l-yo'l ko'rsatiladi xudo xolasa.